Bu Chery 7 Pro mashinamiz ekan, xudo xohlasa qilib bergan ishlarimizdan. Oldin облицовка sini bilsanglar, rosa katta bo'ladi. Toshlar o'tib ketib qolsa, radiatorga toshga o'tib ketib qolsa, radiator ham qimmat turadi. O'shaning uchun setkalarni qo'yib berganmiz. To'rtta yangi Nexon balon qo'yib berganmiz. 235 60 18, o'zini razmeri kichkinaroq bo'ladi, ham узкий roq bo'ladi. Bu ham balandroq bo'lgan, ham широкий roq bo'lgan. Корейский balon qo'yib berganmiz. Профессиональный uchетапный полировка, qo'shimchasiga keramikani zo'ridan surganmiz. Oldiga солнцезащитный plyonkalardan urganmiz. 14 santimetrga standartga javob beradigan козырёк ini qilganmiz. Lyukiga bo'lsa полный тонировка larni urganmiz. Круговой ichidan zo'r ko'rinsin manga deganlar uchun akamiz тонировка mizdan urib berganmiz. Ko'ryapsizlarmi? Ichidan qanaqa tiniq ko'rinyapti. Man oldin лобовой da тонировка yo'q, lekin eshikda bor. Ko'ryapsizlarmi? Unaqa katta farqi bilinmaydi. Zo'r bo'lib turadi. Keyin oyog'ini tagiga mana bunaqa yangicha полик imiz bor. Mana shu yangicha полик dan заказ bo'yicha tiktirib berganmiz. Кожа desanglar кожа emas, rezinka desanglar rezinka emas. Rosa zo'r sifat mana shu полик imizni. Xudo xohlasa mashinamiz tayyor. Orqa bagajlariga keladigan bo'lsak, orqa bagajlariga mana bunaqa кожаный полик lardan ham solib berganmiz. Kimga shunaqa kompleks xizmatlari kerak bo'lsa, bizaga olib kelsanglar, ishinglarni bir joyi o'zida bitirib beramiz. Ya'ni balon kerak bo'lsa, balon, тонировка, salon laminatsiya, бронеплёнка, полировка keramika, шумоизоляция deysizlar. Mashinaga deyarli nima xizmatlar kerak bo'lsa, bizaga olib kelinglar. Xudoga shukur, ishimiz zo'r bo'lganini hisobiga mana tinmasdan ishlaymiz. Полный очередь bo'yicha hammasini birma-bir chiqaramiz. Bemalol telefon qilib kelaveringlar, ishinglarni чётко qilib, sifatli qilib bitirib beramiz. Qora mashina haydaydigan tanishinglarga jo'natinglar. Agarda mashinani usti паутина bo'lib ketgan bo'lsa, царапина bo'lib ketgan bo'lsa, bizga olib kelishsa, паутина, царапина larni yo'qotib, xudo xohlasa, chiroyli qilib полировка keramika qilib beramiz. Qop-qora bo'lib, mana shunaqa блеск bo'lib turadi. Kompleks xizmatlari kimga kerak bo'lsa, kelaveringlar. Ana ishonchli joy qidirib yurasizlar-ku, javob bersin gapiga deydigan joy kerak bo'lsa, olib kelinglar bizaga. Mana ishimizga ham javob beramiz, narsamizga ham javob beramiz. Sifatli qilib, zo'r qilib bitirib beramiz.